Otaginam. Yana buzildimi? Shutta katta bo'lganman-da, kursdoshlar. Ya, o'g'lingiz keldi. Assalomu alaykum, ada. Student. Tuzukmisiz, ada? O'tirganda kim to'qsovlar. Kursdoshlarim, ada. O'zi kontrakt o'qiysan-da, menga yana mehmon olib kelasan. Xush kelibsizlar, yigitlar. Ota-onalar yaxshimi, onanglar? Kiringlar. Fu, buncha chang urdi. Uyinglar buncha kichkina. Kattasi kerakmi? Uyni kattasi kerakmi? Kiraver o'zi kichkinasiga, keyin kattasini ham qilamiz. Omin. Sizlar keldinglar, balo kelmasin. O'zi qachon ketyapsizlar? Ertaga ketamiz, ha? Dushanba ketinglar. Ha, bular bekorchimi sanga? Ishlari bor. Ertaga ketasizlar, ha? Oyi, o'rtoqlarimga katta gapirib qo'ygandim-da, Demzira deb osh qilib bering. Qilib beraman, o'g'lim. Qo'y ikkidan bo'lsin. Otnikidan bo'lmaydimi? O'tniki ham bo'ladimi? Qazi deyapti. Bilma. Amaki, Yeb. Tualet bormi? Yo'q, biz inanib ku. Ha? A, bor, конечно. Ko'rsata olasizmi? Yo'q. Amaki, qatta u? Ayta. Xola, jakuzi yo'qmi? Jakuzi nima? Cho'milishga-da. Ha, bizda ottava bor. Aptava nima edi u?